ProArt taqdim etadi. Siz bugundan boshlab unutmang, o'z manbeksiz. Tushvarani xom sanabsizlar. Yo'slik tushvarani zo'la paytda sanab yuboribsizlar. Birovni uyi, birovni xotini, xiyonat, jahl qaliga qaratib bo'lmasmikin? Osman, qalib. Ya qurib ketsin o'shalar. Hamma yoqqa botqus bo'yatibdi. Qoralin tasha. Charles, yubor uni. Siz noto'g'ri tushunyapsiz. Noto'g'ri tushunmayman. Biz unaqa odamlar emasmiz. Kimdandir inson ko'p. Odam nega kelyapti? Shunda to'rtta oqsoqollar chalmandasin chiqasiz kerak, tushundingmi? Mirvashim, men xolida kelayman desam bir tiq tashin, tushundingmi? Nima? Agar men uyga qaytib bormasam, mendan rozi bo'llaring. Roziman. Alo, kuladigan holat emas.